Abi D11 haqida atroflicha gaplashdik. Savol-javoblar qismiga o'tamiz ya'ni. Shu mavzu bo'yicha kelgan savollar. Birinchisi Team S. Assalomu alaykum. Men D2 da vizadaman, bitirish arafasidaman. O'zbekistonga ketishdan oldin D10 vizani olib, 3-4 oydan keyin qaytib kelganimda yana cho'zdirishda muammo bo'lmaydimi deb savol beribdi. Bu holatda agar ish qidirganingizni isbotlab bersangiz va qolgan kerakli dokumentlarni topshirsangiz muammo bo'lmaydi. Lekin misol uchun D1ga o'tib, 5 oy O'zbekistonda yurib, keyin kelib chiqsangiz, menimcha muammo bo'lishi mumkin. Oxir hamma nima deydi, hujjatda oxirgi 15 kun yo 20 kunga qilinganda 5 oy O'zbekistonda yurib. Juda bo'lmaganda yani 6 oyga bersa 3-4 oyga O'zbekistonga borib kelaman deyaptilar. O'zbekistonga 3-4 oyga ketgan taqdirda ham mana Saraminni qayd qilib registratsiya qilib o'tib ketsalar, hech bo'lmasa O'zbekistondan kirib Saraminda u bu ishlarga apply qilib tursa bo'ladi. De, oyda 3-4 tasiga apply qilib tursa bo'ladi O'zbekistondan ham. Chunki internet bo'lsa bo'ldi, to'g'rimi? Xuddi shunaqa. Ha. O'zbekistonda turib qanaqa apply qildingsa, O'zbekistonda edim, apply qilurdim. Intervyuga kelgin deb qolsa bilet olib shartta kelaverardim deyilishi mumkin-da ya'ni. Shunaqa. Umuman 3-4 oy davomida hech narsaga apply qilmasdan turib O'zbekistondan qaytib kelib oxirgi 3 oy 2 oy ichida qilgandan ko'ra O'zbekistonni ichida ham qilsa bo'laveradi yani. Eng asosiysi Rahimjon aytganda ya'ni qaytib kelgandan keyin dokumentlarni qilib berishda kamchiliklar bo'lmasa bo'ldi, talablarni bajarsa bo'ldi yani. Yana bitta foydalanuvchimiz savol berib turar. Assalomu alaykum. Devni uzaytirganda immigration'ga ish izlaganligini isbotlash kerak bo'ladi. Saramin, Job Korea va shunga o'xshagan saytlar orqali kompaniyalarga jo'natilgan CV, barcha CV'ni bitta faylda hujjat shaklida jamlab beradigan programma yoki sayt bor ekan. Shuni nomi nima? Qanday topsa bo'ladi? Saraminni qayerdan qilsa bo'ladi? Men topa olmadim. Xo'sh, bu savolga javob berish unaqangi ko'p vaqt olmas ekan. Hozir tinglovchimizdan iltimos qilardik, agar bizni Telegram'da eshitayotgan bo'lsalar, YouTube'ga o'tib shu joyni eshitsalar, biz o'sha joyini qirqib screenshot qilib qo'yib qo'yishga harakat qilamiz. O'sha videoda ko'rishlari mumkin bo'ladi, qayeridan qilish mumkinligini imkon qadar harakat qilamiz tushunarli qilib ko'rsatib qo'yishga. D10 viza bilan oila a'zosini Koreyaga chaqirish mumkinmi degan savol ekan. Mandan shu savol so'rashardida, man shu oldin so'rasa aytardimki, rasman taqiq yo'q. Rasman hujjat qonun nuqtai nazaridan D10 bilan, ya'ni yana ham chiroyliroq chiqadi nazariy jihatdan D10 viza bilan oilasini Koreyaga chaqirish mumkin. Lekin viza beradimi yo'qmi, endi u yog'i konsulga havola. Chunki Amaliyotda deysizda, hayotda. amaliyotda vaziyat boshqacharoq bo'lishi mumkin. Man shaxsan o'zim guvohman, D10 bilan oilasi chaqirgan odamni ko'rganman. Lekin bu eski gap. Bir 3 yil oldingi gap, adashmasam 3 yilmi 4 yilmi oldingi gap va oxirgi paytlarda hali biror kishini eshitganim yo'q shunaqangi viza ololganini yoki harakat qilib ko'rgani haqida ham ko'p ma'lumotim yo'q. Lekin men o'zimcha o'ylaymanki, D10 viza bilan oilasini olib kelish amaliyotda ozgina qiyinroq. Chunki buning uchun o'sha moliyaviy imkoniyatini ko'rsatish kerak bo'ladi asosan. Ozgina qiyinchilikka duch kelish mumkinligiga qaramasdan harakat qilib ko'ring deb aytaman men shu insonga. Yana bitta narsani unutmaslik kerak. D10 da odatda ish qidirish bilan shug'ullaniladi. Agar qonuniy qilib internshipga rasmiylashtirmasa, demak daromad manbai ham bo'lmaydi. Mana hisobini oilangni boqmoqchisan degan savolga javob bo'lishi qiyindi. Shuni hisobga olib qo'yish kerak. Shu omil ham ta'sir qiladi qarorga. Keyin o'sha u omildan tashqari, moliyaviy imkoniyatdan tashqari eng katta savollardan bittasi, ya'ni o'ta kuchli zarurat bo'lishi kerak. Ya'ni oilani olib kelish uchun juda kuchli zarurat bo'lishi kerak. Masalan, mana biz shaxsan o'zimizdan, mana biz taniganlar ham oilasini D10 demas, boshqa viza tutib turib oilasini chaqirganlar ham hozirgi kunda nihoyatda qiyin bo'lib qolgan. Zarurat ko'rsatishingiz kerak, isbotlashingiz kerak, oilasi kelmasa bo'lmasligini. D10da turganda bu ikki barobar bu narsa talab qilinadi. Sababi D10'daki yurgan odam butun e'tiborini, vaqtini ish qidirishga sarflash kerak bo'ladi. Va mana shunaqangi paytda oilang hozir kelishi shartmi, zarurmi degan konsulni savoliga oldindan javob berish uchun hujjatlarni shunaqangi bir chiroyli qilib zaruratlarni o'rnida ko'rsatish kerak bo'ladiki va taklifnomani ham shunaqa chiroyli yozish kerak bo'ladiki konsulda hech qanaqangi savolga hojat qolmasin. Demak, keyingi savol. Assalomu alaykum. D1 vizasini olayotganda bankshot qilinadimi yoki yo'qmi? Organlar to'liq ma'lumot bersalar oldindan rahmat.
Hop, demak bu savolni manimcha suhbat davomida yetarlicha qamrab oldik. Bu vaziyatda ikki xil holat bo'lishi mungkin. Birinchisi D10 vizani birinchi marta olayotganda va D10 vizani cho'zdirayotganda. Suhbatda boshidan oxirigacha to'liq eshitib chiqqan bo'lsalar, savolni bergan muxlisimiz, demak bunga javob olgan bo'lishlari kerak. Demak, keyingi savol, D1 vizasida ish qidirishda eng samarali saytlar qaysilar? Deb bir tinglovchimiz savol bergan ekanlar. Bu saytlar bo'yicha eng mashhurlarini o'zi suhbatdan oldin tayinlab qo'ygan edi. Birinchisi o'sha Saramin degan mashhur sayt, ikkinchisi Worknet degan sayt, Indeed mana qaysidir muxlisimiz oldindan javob bergan ekanlar, Job Career degan sayt bor, Career Include va Samsung o'zini qidiradigan sayt bor, Samsung kompaniyasini ish o'rinlarini, bo'sh ish o'rinlarini e'lon qiladigan sayt bor. Ularni hammasini saytlarni to'liq nomini mana shu D10 vizaga bag'ishlangan sonimizda Telegram kanalimizga hammasini qo'yamiz. O'sha yerdan ko'rib olsanglar bo'ladi, foydalansanglar bo'ladi. Keyingi savol, D10 vizasini olgandan so'ng qanday ishlarga kirish mumkin deb so'rashdi. Javohir yuqorida bu haqida batafsil ma'lumot berdilar. Bundan tashqari, agar qandaydir ish topib ishlamoqchi bo'lsangiz, albatta vizangizni o'zgartirib E7 yoki F2 vizaga o'tib, o'sha vizada yurgan vaqtingizda ishlashingizga rasman ruxsat beriladi. Undan boshqa vaziyatlarda, o'sha internshipdan boshqa holatda ishlashga ruxsat berilmaydi bu vizada. Tushunarli, demak E7, F27 vizalari haqida alohida sonlarda to'xtalamiz. O'sha sonlarni eshitadigan bo'lsanglar, kengroq tushunchaga ega bo'lsanglar bo'ladi. D10 vizasi vaqti 3 yil bo'libdi deb eshitdim. Ma'lumot yo'qmi sizlarda? Deb bitta tinglovchimiz savol bergan ekanlar. Vizani muddati 3 yil bo'lgani yo'q. Manimcha D10 talablarida 3 yillik ichida o'qishni bitirgan bo'lsa va hokazo va hokazo degan joylari bor. Shu bilan balkim noto'g'ri tushungan bo'lishlari mumkin, lekin aslida D10 vizani muddati 3 yillik o'zgargani yo'q. Bitta berishda 6 oygacha berishi mumkin va uzog'i bilan 2 yilgacha olishi mumkin. Bu haqida ham gaplashdik. Kimga 6 oygacha olishi mumkin? Kimga uzoq bilan 1 yilgacha? Qanaqa holatda uzoq bilan 2 yilgacha, ya'ni 4 martagacha olishi mumkin? Buni ham eshittirishimiz davomida gaplashdik. Shu yerda bitta kichkina qo'shimcha, odatda bitta berishda 6 oyga bersa ham, ba'zan 6 oydan kam muddatga berib qo'yishi ham mumkin. Mana shu savol sababli men aytib ketay. Chunki o'zim guvohi bo'lganman, 3 oygacha berib qo'ygan holatlari bo'lgan. Borganda 3 oygacha bergan. Nimaga? Bitta sabab. Undan oldingi 6 oylik muddatda yetarlicha ish qidirganlik faoliyatini ko'rsatib bera olmagan. Migratsiya degan sen o'zi ish qidirdingmi? Nima qilding deganda, ana hujjatlar bilan ko'rsatib bera olmaganda, sen menimcha ishlab yuribsan degan ma'noda 3 oyga muddatli urib bergan. Qani 3 oydan keyin keyinchi keyin gaplashamiz, keyin ko'ramiz degan. Shuning uchun odatda bitta berishda 1 oyga beradi, lekin ba'zi holatlarda undan kamga berib qo'yishi ham mumkin. Shuni hisobga olib qo'yinglar, ya'ni D10 muddati cho'zildi, 3 yil bo'ldi degan gap noto'g'ri gap. Hop, keyingi savol. Assalomu alaykum. D10 vizani birinchi marta olish vaqtida qanday hujjatlar talab qilinadi va bankshot 1 kunlik bo'laveradimi yoki kartada ma'lum muddat pul turish kerakmi deb so'rabdilar. Manimcha bu savol hani chet eldan turib vizaga topshirishda qanday bo'ladi degan savol shekilli. Unaqa ham bo'lishi mumkin, yani Koreyadan turib topshirayotganda ham yoki chet eldan turib topshirayotganda ham bo'lishi mumkin. Agar Koreyada bu vizaga topshirayotgan bo'lsangiz, demak 1 kunlik banknot bo'laveradi. Kartada ma'lum muddat pul turishi kerakligi haqida aynan xuddi shunday qoida yo'q. 1 kunlik shu banknot ko'rsatib o'shani taqdim qilishingiz kifoya qiladi. Demak, keyingi savolni Abdurashid Akbarov degan tinglovchimiz berib turar. Assalomu alaykum. O'ylaymanki, D10'ning har ikkalasi haqida ularni olish uchun qo'yilgan talablar haqida ma'lumot berasizlar. Shunchaki, mabodo qamrab olinmagan bo'lsa, quyidagi savollarga ham qamrab olsangiz yaxshi bo'lardi deb. Birinchisi, Koreyadagi universitetni bitirib, magistraturani O'zbekistonga qaytgandan keyin adashmasam 3 yil ichida shu vizani olish mumkin. Amalda ham shundaymi? Ketgandan keyin va yana bir necha oy vaqt o'tgandan keyin viza olish qiyinlashmaydimi? Aynan Covid davrida qanday o'tmoqda? Debdilar. İkide savol bergan ekanlar, o'zi birinchi qismiga javob beradigan bo'lsak, Covid ya'ni pandemiya sharoitida hozir yana suhbatimiz yozilayotgan payt elchixonadan baribir viza berilmayapti. Demak, bu vaziyatdan tushunarli. Endi pandemiya o'tgandan keyin qanaqa bo'ladi? Deylik, pandemiya o'tdi, hamma narsa hayot yana o'zini iziga tushdi deylik. O'sha paytda D10 vizaga 3 yil o'tgandan keyin ham topshirsa bo'ladi. Demak, Abdurashid Akbarov, agar shu sonni boshidan oxirigacha eshitayotgan bo'lsangiz, demak bu paytgacha ham tushungan bo'lishingiz kerak. Buni ahamiyati yo'q. 3 yil o'tadimi, o'tmaydimi, eng asosiysi
vizada talab qilingan ballarni olsangiz va hujjat bo'yicha boshqa talablar bo'yicha hammasiga javob berayotgan bo'lsangiz topshirishingiz mumkin. Endi chet eldan topshirish Koreyani o'zidan topshirishga qaraganda sal qiyinroq bo'lishi mumkin. Ayniqsa Koreyaga umuman kelmaganlar D10ga birinchi marta tashqaridan turib topshirayotgan bo'lsa nisbatan qiyinroq bo'lishi mumkin. Lekin Koreyada o'qib, Koreyada topshirsa, Koreyada o'qib ketib O'zbekistondan D10ga topshirsa nisbatan shansi bor, topshirsa bo'ladi. Bu yerda 3 yil o'tadimi, o'tmaydimi, buni ahamiyati yo'q. Talabiga javob bersa bo'ldi. Endi savolning ikkinchi qismi, D10 viza bilan oila a'zosini Koreyaga chaqirish mumkinmi? Bu savolga Javohir javob berib ketdi. Manimcha keyingi savolga o'tsa bo'ladi. Zuhriddin Yo'ldoshevdan savol. D10 vizasini olish uchun qanday hujjatlar kerak va qayerlarda ishlash mumkin? Bankshot qilish kerakmi bunga ham? Deb savol so'rabdilar. Bu savolga yuqorida barchasiga suhbatimizni eshitish davomida o'z javobingizni olishingiz mumkin. Yahyobek degan tinglovchimizdan kelgan savol. Assalomu alaykum. Ushbu D11 va D12 vizalarni D2, D23 va hokazo vizalardan qanday ustunlik va afzal tomonlari bor? Ha, bu aslida ikkita viza D10 viza bilan D2 vizalari umuman olganda solishtiradigan vizalar emas. Chunki tamoman boshqa gruppadagi vizalar. D2 viza o'qish uchun beriladigan viza. Asosiy faoliyat turi o'qish. D10 viza, D11 haqida gapiradigan bo'lsak, ish qidirish vizasi ya'ni. Umuman solishtiradigan narsa emas. Bittasi ish qidirishingizga imkon beradi. Talablarni bajarsangiz D10ga o'tgandan keyin tabiiyki universitetga o'qish majburiyatingiz yo'q. Universitetga borib qatnash majburiyatingiz yo'q. Xohlasangiz uyda o'tirishingiz mumkin, xohlasangiz bo'sh ish o'rinlari yarmarkalariga qatnashishingiz mumkin, boshqa qilishingiz mumkin. Nisbatan bo'sh vaqtingiz ko'proq bo'ladi. Eng asosiysi D10 vizani yana cho'zdirgani borganda talablarini bajarsangiz, hujjatlarini tayyorlab olib borsangiz bo'ldi. Endi D2 vizada o'qishingiz kerak, universitetda o'qish talablarini bajarishingiz kerak. O'qishga bormay qolsangiz muammo bo'lishi mumkin. Nimaga? Universitetda chet elliklarga mas'ul bo'lgan xodim migratsiyaga doim xabar berib turadi. Kimdir yo'qolib qolsa kelmay qolsa 14 kun 2 haftani ichida migratsiyaga xabar beraveradi. Shuning uchun har bittasini o'ziga yarasha alohida talablari bor. Lekin umuman olganda bu ikkala vizani bir-biriga solishtirib buni bundan bunaqa ustunligi afzalligi bor deydigan vizalar emas ya'ni. Keyingi savolni Iqboljon degan tinglovchimiz bergan ekanlar. Assalomu alaykum akalar. Bu vizani muddati qancha? Qancha muddatda so'rovga tugaydi? Ta'til olib O'zbekistonga bora olamizmi? Bu savollarga hammasiga suhbatni yaxshilab eshitib chiqsangiz, bu viza qanday vizaligi, uning muddatlari, O'zbekistonga borib kelish imkoniyatlari haqida batafsil ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin. To'g'ri. Bu vizada ta'til olish degan narsa ko'zda tutilmagan, lekin O'zbekistonga borib kelish mumkin. Faqat borib kelayotgan paytda inobatga olib qo'yishingiz mumkin bo'lgan holatlarni yuqorida va davomida va birinchi savollarga javob berayotganda to'xtalib o'tdik. Hop, keyingi savol. Assalomu alaykum. D10 vizasini O'zbekistondan turib olishni ham iloji bormi? Karantin sababli D10 viza olmasdan qaytgandim. D2 muddatini o'zida shunga qanday izoh bera olasiz? Ya'ni tushunishimiz bo'yicha bu savol so'rayotgan muxlisimiz Koreyada D2 vizada bo'lganlar va O'zbekistonga ketishdan oldin D10 vizaga o'tmasdan ketganlar, ya'ni shuning uchun so'rayotgan O'zbekistondan turib olsa bo'ladimi deb. Demak, D10 vizasini O'zbekistondan turib ham elchixonaga hujjat topshirish orqali olish mumkin. O'sha aytilganday, biz yuqorida sanab o'tgan o'sha ballik tizimda kerakli minimum ballari olish imkoniyatingiz bo'lsa, bu vizaga topshirib ko'rishingiz mumkin va viza olib kelib ish qidirish uchun o'z harakatingizni qilishingiz mumkin. Xo'p, keyingi tinglovchimiz Abdulatif degan tinglovchimizdan kelgan savollar ekan. D10da ish izlash va ishga joylashish tartibi qanday? Koreyada chet elliklar ishga joylashishi qanchalik qiyin? Qaysi sohalarda ishga joylashib bo'ladi yoki bo'lmaydi? Bundan tashqari D9-1 vizasining imkoniyatlarini to'liq yoritib bering lifehacklar bilan. Sarmoyasiz mulk birjaga harakat qilish qanchalik to'g'ri? Abdulatif tinglovchimizda ancha savollar yig'ilgan ekan. Bular juda turli xil mavzularda, ya'ni D10 doirasiga kirmaydigan savollar ekan. Shunga qaramasdan, agar javob beradigan bo'lsak, demak, birinchi savol D10da ish izlash, ishga joylash tartibi qanaqa? Bu haqida to'xtaldik, ketdi. Demak, ikkinchisi, Koreyada chet elliklar ishga joylashish qanchalik qiyin? Y7 ni nazarda tutayotgan bo'lsangiz, Y7 ga o'tish oson emas. O'qishga bitirgan o'ziga yarasha talablari bor, lekin bu savolingizga manimcha Y7 ga bag'ishlangan sonimizda xuddi bugungiga o'xshab atroflicha to'xtalganimizda to'liq javob ola olasiz. Chunki D10da ishga joylashish ko'zda tutilmagan, hozircha bu songa taalluqli bo'lmaydi. Lekin Y7 masalasida
Bu narsalardan to'xtalamiz. Sababi eng muhim nuqtalardan bittasi hisoblanadi bu narsani. Har qanday ishga joylashib ketish mumkin emas o'qishni bitirib ishga kirayotgan paytda. Bu juda o'rinli savol. Nasib qilsa keyingi sonimizda unga to'xtalamiz. Keyingisi, qaysi sohalarda ishga joylashib bo'ladi va bo'lmaydi? Bu ham G7 haqida suhbat bo'layotganda ko'tariladigan mavzu. Ishga joylashish haqida shu sohalarni nomlari va kodlarigacha bor va qaysi sohada ishlash mumkin emas. Mana shularni ham keltirib o'tamiz. Shuning uchun ish qidirayotgan paytda ortiqcha sarson bo'lib qolmaslik uchun, ovora bo'lib qolmaslik uchun ish qidirayotgan talabani o'zi oldindan bilib qo'yish kerak bo'lgan sohalar bor. Bu ham yaxshi savol bo'lgan ekan. Faqat bugungi songa taalluqli bo'lmagani uchun buni ham o'tamiz. Bundan tashqari D91 vizasining imkoniyatlarini to'liq yoriting. Lifehacklar bilan. D91 ham tamoman boshqa viza. D9 guruhiga kiradigan vizalardan bittasi. Bu ham ballik sistemaga asoslangan viza. D91 haqida alohida mavzu qiladigan bo'lsak, u haqida ham gaplashamiz. Chunki bu ham juda keng viza. Ancha qiziqarli ma'lumotlar bor. Hop, oxirgi savollari sarmoyasiz muyok vija, ya'ni eksport import savdo vizasiga harakat qilish qanchalik to'g'ri? Bu ham D9 yoki bo'lmasam D8 vizalar doirasida gaplashadigan gap. Qanchalik harakat qilish to'g'ri? Qisqa qilib gapiradigan bo'lsak, agar shartlariga, talablariga javob beradigan bo'lsangiz, juda to'g'ri. Nimaga? Chunki sarmoyatiki viza olishdan ko'ra sarmoyatikmasdan viza olish talablariga javob bersiz albatta yaxshi. Chunki mana sodda qilayotgan bo'lsak, D9 vizasini olish uchun oddiy chet elliga 300 ming dollar, 300 ming dollar emas, kars puli aytganda sam ok. Minsimni agar minsimni hisoblaydigan bo'lsak, dollar ham 300 ming dollar atrofida chet eldan sarmoya kiritish kerak. Agar D8 viza haqida gapiradigan bo'lsak, 100 ming dollar bo'ladi bu narsa. Endi Koreyada magistraturani bitirib turib D9 olaman desa, u holatda ham Koreyada o'qish tajribasi bo'lganligi uchun 100 ming dollar talab qilinadi. Shuning uchun sarmoyasiz olsa bo'ladimi degan savolga bo'ladi, qanaqa qilib? Buni D9-1 vizasi haqidagi sonimizda gaplashamiz. Hop, keyingi savol Asadbekdan. Assalomu alaykum. Men hali O'zbekistondaman. Ushbu vizani qanday olsam bo'ladi deb so'rabdi. Yani D10 vizani nazarda tutyaptilar. D1 vizani O'zbekistonda turib ham olish imkoniyati bor. Faqat o'sha yuqorida ham aytib o'tdik. Bu ballik tizimda yetarli ballni qo'lga kirita olsangiz va kerakli hujjatlarni elchixonaga topshirsangiz, de yure, ya'ni nazariy jihatdan olib qaralganda vizani olish imkoniyati bor. Endi de facto aniq bir gap aytolmaymiz. Hozirgi pandemiya davomida elchixona umuman hujjat qabul qilmayapti. Hozir imkoniyat olish imkoniyati yo'q. Pandemiya tugagandan keyin harakat qilib ko'rsangiz bo'ladi. Keyingi savol anonimdan. Anonim: Assalomu alaykum. Bu men beminnat xizmatlaringiz uchun rahmat. Rahmat sizga ham. Savolim shuki, S31 yoki S34 vizasi bor shaxslar Koreyadami, O'zbekistondami bo'lishdan qat'iy nazar D10 va hokazolarni olsa bo'ladimi deb so'rabdilar. S31 yoki S34 vizasi bor shaxslar endi Koreyada turib S vizadagi shaxslar boshqa vizaga o'zgartirish olmaydi. Lekin O'zbekistonda turgan S31 yoki S34 vizasi bor shaxslar ham agar talablariga javob bersa, D10 vizasining talablariga javob bersa, bu vizaga hujjat topshirish imkoniyatiga ega. Endi viza berish bermaslik huquqi o'sha konsulda. Xo'p, endi keyingi savol. Assalomu alaykum. D2 vizadan so'ng D10 vizaga o'tish tartibi va uning shartlari haqida mukammal tushuncha beringlar, iltimos. Manimcha shu nuqtagacha agar eshitib kelayotganlar bo'lsa, bu sonimizni ikkiga bo'lishga majbur bo'lganimizdan ham imkon boricha mukammal tushuncha berganimizni keltirib chiqarib olishsa kerak. Shuning uchun ham cho'zilib ketdi bu sonimiz. Va tartiblari haqida gaplashib o'tdik. Yani qisqacha javob beradigan bo'lsak, D2dan turib D10ga o'tish yoki umuman o'zi D10ga o'tish tartiblari haqida bu sonimizda gaplashdik. Keyingi savol Anna bakalavrni tamomlagan talaba topiksiz D10 viza olish imkoniyati bormi? Demak, bu savolga yana o'sha ballik tizimiga qaytamiz. Topik siz ham 60 ballni qo'lga kiritsangiz, bemalol D10 vizasiga topshirish uchun harakat qilib, vizani olishingiz mumkin. Bundan keyingi savol: Men hozirda D10 vizasidaman. Bu vizani olganimga 4 oy bo'ldi. Adresim Deguda, lekin Seul tomonga ko'chib o'tmoqchiman. Ko'chib o'tsam, Seul hokimiyatiga borib, ID'ni orqasiga Seuldagi manzilimni ko'rsatsam, keyingi viza D10'ni yana cho'zilishga borganda migratsiya muammo qilmaydimi? Nega adresingni o'zgartirding deb. Xullas, D10 vizada adresni o'zgartirib yurishga ruxsat beriladimi? Yaxshi savol.
qısa qilib aytadigan bo'lsak, mumkin kengroq qilib javob beradigan bo'lsak, yashash manzilini o'zgartirish haqida immigratsiyaga xabar berish tartibini ko'pchilik bilsa kerak, bilmaydiganlar bo'lsa qo'shimcha qilamiz. Bir joydan boshqa joyga ko'chib o'tganda, bu bir shahar doirasida bo'ladimi, viloyat doirasida bo'ladimi, farqi yo'q. Hatto bir bino doirasida qo'shni uyga ko'chib o'tsa ham, misol uchun 101-uy deylik, 102-uyga ko'chib o'tsa ham yoki universitetning yotoqxonasida talaba bo'lib turgan paytda agar 85-xonadan 86-xonaga ko'chib o'tsa ham, hatto shu holatda ham immigratsiyaga xabar qilish kerak va buni o'zgartirgandan keyin 14 kunning ichida qilish kerak uzoq bilan. 2 haftaning ichida buni immigratsiyaga borib qilish mumkin. Yoki bo'lmasam savol so'ragan tinglovchimiz aytgandek, yangi manzilga o'tayotganda o'sha manzildagi mahalliy hokimiyatga borish mumkin, tuman hokimiyati yoki shahar hokimiyatiga. Shu yerga borib o'zgartirish mumkin. Immigratsiyani aytdik va yana bitta eng qulay varianti highkorea.go.kr sayti orqali onlayn o'zgartirsa ham bo'ladi. Buning uchun shu ijara shartnomasini, yangi ijara shartnomasini nusxasi kerak bo'ladi. Xo'p, immigratsiya muammo qilmaydimi? Muammo qilmaydi. Hammasini qonuniy qilib muddatida agar xabar berib qo'ysangiz. Endi savol so'ragan taqdirda ham cho'zgan borganda qatta dedilar, mana deguda dedilar. Deguda bo'lgan ekan san, nimaga orada Seulga o'zgartirdingsa? Deguda ish qidirdim, ish topolmadim, yaxshi chiqmadi. Seulda ko'pchilik ish yaxshi bo'ladi, kompaniyalar bor, Seulda nisbatan infrastruktura ancha rivojlangan deshudi. Shu yerga adresimni o'zgartirib, shu yerda qidiryapman deb aytishlari mumkin. Javoblardan bittasi ya'ni. Lekin Seulda ham ish qidirganlarini qog'ozda ko'rsatishlari kerak bo'ladi, ya'ni bu gap tasdiqi sifatida. Keyingisi Nosir Matyoqubov, assalomu alaykum. PhD ni tugatib, D10 vizaga o'tishda koreys tilini bilish talab etiladimi? Ingliz tilini bilaman deb so'ragan ekanlar. Demak, PhD ni tugatib, D10 vizaga o'tishda albatta koreys tilini bilish kerak degan qat'iy talab yo'q. Ingliz tilini bilsangiz ham, o'sha D10 vizasiga topshirib ko'rishingiz mumkin. Lekin yuqorida aytib o'tganimizda minimum 60 ballik balga javob berib, barcha kerakli hujjatlarni to'liq tarzda topshirishingiz kerak bo'ladi. Ali degan tinglovchimizdan navbatdagi savol kelibdi. Assalomu alaykum. Men D2 vizadaman, magistraturada o'qiyman. Ruxsatsiz ishlab migratsiyaga tushganman va 700 ming atrofida jarima to'laganman. Meni D1 vizaga o'tolmasligim to'g'risida ogohlantirishgan. Savolim, D7 vizaga to'g'ridan to'g'ri o'tsam bo'ladimi va buning uchun nimalar qilishim kerak? Xo'p, juda yaxshi savol. Bu savolni javob berayotganda bir necha qismga bo'lish kerak bo'ladi. Birinchi qism, ya'ni ruxsatsiz ishlab qo'lga tushib qolganlar holatda 700 ming jarima to'lagan ekanlar. Suhbatimiz davomida aytdikki, ruxsatsiz ishlab qo'lga tushib qolganlar D10 ga o'tish huquqidan mahrum qilinadi dedik, to'g'rimi? Demak, bu birinchi javob, ya'ni mumkin emas. 700 ming jarima ham to'lagan ekansiz, agar 700 ming jarimani immigratsiya tartib qoidasini buzganingiz uchun 700 ming to'lagan bo'lsangiz, bu ham 400 minglik limitdan ko'proq degani. Bunda ham mumkin emas, ya'ni D10 ga o'ta olmaysiz, juda qiyin masala. Harakat qilib ko'rishingiz mumkinmi? Harakat qilib ko'rishingiz mumkin, kim bilsin, balkim berib yorsa berib yordi. Bo'lmasam hamma narsa immigratsiyada sistemasida qayta turadi, kompyuterda turadi, hamma narsa ko'rinib chiqib keladi. Xodimlar o'zgarib ketgan taqdirda ham bu ma'lumot turadi, shuni hisobga olib qo'yishingiz kerak. Xo'p, savollarning ikkinchi qismi D2 dan E7 ga to'g'ridan to'g'ri o'tsam bo'ladimi? Albatta bo'ladi. D10 ga o'tish majburiy emas, E7 ga o'tayotgan paytda, bu birinchisi. Ikkinchisi, sizga o'xshagan holatga tushib qolganlar bo'lishi mumkin. D10 ga o'tish huquqidan mahrum bo'lganlar bo'lishi mumkin, ma'lum bir qoida buzarlik hisobiga. Mana shunaqa holatda harakat qilsa bo'ladi. Faqat bitta narsani hisobga olish kerak. D2 ni muddati tugashidan oldin, ya'ni o'qishni bitirishdan oldin, ancha oldin harakatni boshlash kerak bo'ladi va E7 ga joylashish mumkin bo'lgan kompaniya topish kerak va u kompaniya immigratsiya talablariga javob beradimi yo'qmi mashinasini oldinda aniqlash kerak va bunga vaqt ketadi. Javohir yetib o'tdi. Shundan xulosa ham qilsa bo'ladi. Deyki, tugagandan keyin, tugagishiga ozgina qolgandan keyin falonchi kompaniya topdim deb olib borsanglar, qaysi talablarga ko'ra immigratsiyaga to'g'ri kelmasa yoki sizlar to'g'ri kelmasanglar, vaqt qolmay qoladi. Faqat bitta shu shansi borki, demak, deyki viza tugashidan ancha oldin yetarlicha harakat qilib E7 ni topish kerakki, immigratsiya shunga rozi bo'ladi. Yani, kerak bo'lsa D2 da turgan paytda yo immigratsiyaga qatnash kerak bo'ladi. Ochiq oydin aytsa bo'laveradi. Immigratsiyaga borib, maslahat olgani keldim. Hozir men E7 ga o'ta olmayman, bilaman, lekin o'qishimni bitiryapman. Yaqinda diplomimni olaman. Faqat shu ruxsatsiz ishlab qoida buzib qo'yganim uchun D10 ga o'ta olmayman. Buni bilaman. Shuning uchun nelegal bo'lib qolishni xohlamayman va oldindan harakat qilaman D2 dan turib E7 ga o'tishga. Shuning uchun mana bu kompaniyani topdim. Shu kompaniya talablariga javob beradimi yo'qmi? Mana E7 ga o'tish talablariga javob beramanmi yo'qmi? Shuni bir ko'rib bersanglar deb
tushuntirilsa ochiq oydin aytadi ular. Qoida buzarlik qilib qo'yganingizni yashirib o'tish shart emas, jarima to'laganingizni bekitib o'tish shart emas. Bularda baribir ko'rinadi, faqat ochig'ini aytsa yana ham yaxshi. Mana shunaqa deb tushuntirilsa ko'rib beradi, to'g'ri kelsa to'g'ri keldi deydi, to'g'ri kelmayotgan bo'lsa to'g'ri kelmadi deydi. Demak, o'shanda boshqa kompaniyani qidirasiz. Muhimi deki viza tugaguncha G7-ga ruxsat beradigan kompaniya topishga va hamma hujjatlarni to'g'irlashga ulgurib qolsangiz bo'ldi. Xo'p, Shuhrat degan tinglovchimizdan savol. Magistrlik o'qish davomida 1,5 yil qonuniy ishlab, 2 oy noqonuniy ishlagani uchun 1,5 million won jarima to'lagan bo'lsa, D10ga o'tishni iloji bormi? Javob uchun oldindan rahmat. Bu savolingizga aytib o'tdik. Demak, agar migratsiya qoidasini buzganligi uchun 400 ming wondan ko'p jarima to'langan bo'lsa, D10ga o'tish imkoniyati yo'q. Shuning uchun o'sha yuqoridagi Ali degan tinglovchimizga Jamshidning aka batafsil tushuntirdilar. Xuddi shu tartibda D1 vizasiga o'tmasdan ish topib, B7 vizasiga o'tish imkoniyatingiz mavjud, lekin D1 vizasiga 1,5 million jarima to'lab o'tishning imkoniyati yo'q. To'g'ri. Har qalay hozirgi tartib qoida bo'yicha qolaversa, noqonuniy ishlaganingiz uchun qo'lga tushgan ekansiz. Shuning uchun D1ga umuman o'tishga ruxsat bermaydi, shuni hisobga olib qo'yishingiz mumkin. Lekin bu degani endi bu yog'iga imkoniyatim yo'q ekan deb nilegal chiqib ketish haqida o'ylamang. Rahimjon mana ta'kidlab o'tdi. Vizasi muddati bo'lsa agar, shu D2 vizadan bo'lsangiz, hozir qaysi vizada bo'lsangiz ham, o'shani tugashidan oldin G7 vizaga iloji boricha vaqtliroq harakat qilsangiz, imkoniyatingiz bo'ladi. Muhammadjonim degan tinglovchimizdan savol. Ingliz tili sohasini bitirganlar qaysi sohalarda ishlashlari mumkin so'rabdilar. Ya'ni tushunamizki, demak, o'qishi ingliz tili sohasida bitirganlar universitetda va endi qaysi sohada ishlash mumkin? Xo'p, agar ingliz tili sohasini bitirgan bo'lsangiz, D1 holatingizda internshipdan boshqa ishlash imkoniyatingiz yo'q. Undan keyingi bo'ladigan G7 ga o'tishdagi holat haqida so'rayotgan bo'lsangiz, bu holatda ish beruvchi bilan uning talablarini boshqa barcha talablarga javob bersangiz va ish beruvchi ham migratsiyani barcha talablariga javob bersa, o'tib o'sha G7 yoki F2 vizasiga o'tib ishlash imkoniyatingiz bor. Umuman olganda shu G7, D9 haqida so'raldi, F2 vizalar haqida so'raldi. Bularga o'zini navbati kelganda atroflicha to'xtalamiz. Bugungi mavzuyimiz D10 vizasi doirasida bo'lganligi uchun boshqa mavzularga o'tib ketmasligimiz uchun qisqa-qisqa to'xtalishga harakat qilamiz, lekin bevosita D10ga taalluqli bo'lgan savollarga iloji boricha to'liq javob beramiz. Siz so'ragan savolingiz ko'proq G7 masalasida, shuning uchun bu haqida alohida gaplashamiz. Xo'p, oxirgi savol. D10 vizani olganman, cho'zdirgani nima hujjatlar kerak bo'ladi? Iltimos aytib yuborsanglar deb so'rabdilar. Biz D1 vizasini cho'zishga kerak bo'ladigan barcha hujjatlar, uni jarayon haqida batafsil ma'lumot berdik. Suhbatning o'sha qismini mundarijam qilganmiz. Ko'rib chiqsangiz, batafsil javob olasiz degan umiddamiz. Bugungi suhbatimiz juda ham katta hajmdagi ma'lumotlarni o'z ichiga olganligi uchun vaqtimiz juda ham cho'zilib ketdi. Nima qilamiz endi bu yog'iga? Haqiqatda suhbatni boshida bugungi mavzuyimizda D10 chiziqcha 1, D10 chiziqcha 2 mavzularni iloji boricha keyin yoritamiz deb o'ylovdik-ku, lekin D10 1 vizasini o'zi bo'yicha menimcha hozir mana montajdan keyin ham qoladigan soni ikkita qismga bo'lishga to'g'ri keladigan bo'lib turibdi. Mani nazarimda o'ylab ko'rish kerak, D10 2 vizasi qolyapti hozir. Nima qilgan ma'qul haqiqatda? Menimcha D10 2 vizasini ham alohida bitta son qilib chiqaramiz shekilli. Sababi bitta sonni o'zini 2 ga bo'lib, yana 3 ga bo'lsak, juda ham ko'payib ketib qoladi shekilli. Javohir, siz nima deysiz? Endi men o'zimcha o'ylaymanki, hozir D10 chiziqcha 2 vizasini menimcha, agar sizlar ham rozi bo'lsanglar, tinglovchilarimiz ham rozi bo'lsa, shuni keyingi alohida son qilib keyinga qoldirsak, sababi mana hozir D11 o'zi juda ham ko'payib ketdi. Ikkinchi qismini ishlayotgan bo'lishingiz ham mumkin. Ya'ni biz ikki qismga bo'lib qo'ygan bo'lishimiz mumkin, chunki nihoyat uzayib ketganligi uchun. Nima deysizlar shunga? Menimcha shuni keyingi songa qoldira qolsak ham bo'ladi. Tushunarli, Rahimjon Javohir, o'rinli fikr haqiqatda. Shuni o'zi ancha uzoq bo'ldi. Men nazarimda D12 vizasi endi hozirgi 11 vizadan ko'ra ancha farqli bo'lganiga, startupga tayyorgarchilik vizasi bo'lgani uchun uni alohida navbatdagi songa olib chiqadigan bo'lsak, umid qilamizki, tinglovchilarimiz to'g'ri tushunishadi. Keyingi sonni ham eshitish yana ham osonroq bo'ladiki, sababi startupga tayyorgarchilik qilayotganlar boshidan oxirgacha eshitib chiqish majburiyatda qolmaydi.
kimga o'qishni bitirib ish qidirish vizasi kerak bo'ladigan bo'lsa D11 vizasini to'liq ishladi, kimga startupga tayyorgarchilik qilish vizasi D12 vizasi kerak bo'ladigan bo'lsa shu viza haqida gaplashishadi. Hurmatli tinglovchilar, mana bugun imkon qadar sizlarga harakat qildik D11 vizasida chuqurroq ma'lumot berishga. Chunki D11 vizasi hamma uchun eng dolzarb vizalardan hisoblanadi. Sababi bitirayotgan talabalar 99.9% albatta Koreyada yoki kamida bir muddatga qolish yoki ish qidirish, ishga kirish harakatini qiladi. O'zimiz ham mana juda ko'p marta bu savollarga duch kelganmiz. D11 vizasini olish, uni cho'zish, unda yurish va hokazolar haqida. O'shaning uchun ataylab mana o'sha mart kelyapti, o'qishlar tugayapti, fevral oxirida o'qishlar tugaydi. Mana hozir yanvar oxirlab qoldi. O'shaning uchun ataylab mana shunaqangi bir muddatini to'g'irlab, mavridini topib harakat qildik shu sizlarga imkon qadar ma'lumot berishga. Mabodo nimadir ma'lumot bera olmagan bo'lsak, nimadir qamrab olinmagan bo'lsa, savollaringizni berishingiz mumkin bo'ladi. Bu haqda mana sheriklarimiz ham aytib o'tishadi. Xo'p, shu joyga kelib suhbatimizni yakunlaymiz va keyingi sonlarda uchrashguncha xayrda qolamiz. Salomat bo'linglar. Xo'p, demak, keyingi sonimiz D12 vizaga bag'ishlanadigan bo'ldi. Imkoniyatingiz bor, agar D11 vizasi haqida suhbatimiz davomida qamrab olinmagan jihatlari bo'ladigan bo'lsa yoki sizlarda berilmagan yangi savollar tug'iladigan bo'lsa, marhamat izohlarda qoldiringlar. Keyingi suhbatimizni qo'yotgan paytimizda birinchi bo'lib mana shu savollarga qaratamiz, shu savollarga javob berishdan boshlaymiz va undan keyin D12 vizasi haqida suhbatimizni davom ettiramiz. Demak, keyingi suhbatimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Salomat bo'linglar.